Manager. Tabii işte ben. Bamboo shot. Bana 300 mi? Bolle ge çay pulu verirsin. Ha, bolde halde gelip durun ya, hoş gelipsiz. Rahmat. Afizan. Ma bu 30 bin çay pulu. Rahmet. Rahmet. Bana bu çay. Cesle hap mı? Bolle bile. İdişte o ağa yığıştır var. Oh Maria, mamma mamma, oh Maria, mamma mamma, oh Maria, mamma mamma, oh Maria. Wine time. Tongi 5:47. Buradagi hayding. Ab bo'ladi? Yo, bismillah. Qishloqimiz kirakashlari. Olifda kirakashlar. Uchar kirakashlar. Sakuvchi kirakashlar. Sarimsoq taksida esa barchasi boshqacha. Bizda sifat, qulaylik eng birinchi o'rinda turadi. Qolaversa, yetkazib berish xizmati ham mavjud. Undan tashqari, bolalaringizni maktabga olib borish va olib kelishni ham o'z zimmamizga olamiz. Ey chaman ichinda bir gul bir yon chaman bir yaman. Oh, mana TikTok deb yangi narsa chiqdi, ko'rdingmi? Qalay? Qopyapti? Ha, ha. Voh, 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 mashin klient keldi, klient keldi. Voh. O, ayol kişi ekan. O, o, o. O, men bunu işlemem, özüm işlemem. Yo, yo, üstad. He. Men işlemem. Bekar aytıp sen, bekar aytıp. Bu işçi zor yu. Zor, zor. 20 bin bir süreçe, 100 bin gelen abi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, yaşım sile. Ya, ne, özüm ya. İşle o sileme. İşle o. Ne var bu? Kullet, maşinanı mayın almıştır şükürün. Bu, elbette. 200 bin oladı. Svijalan almashtirish kerak 50 mingdan 250 ming. Keyin faralarim ozgina xiralashdi, ularni o'zim qilib olaman. Mana shu remeni almashtirib bersiz, ozgina g'ichillayapti. 50 ming bo'ladi. Xo'p. Hammasi bo'lib 350 ming. Mana plastik. Toting, men ola qolaman. Almashtir. Bitta. Ha! Jingalak, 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 qiz kerak. Jingalak, jing Thank you.
Paşa. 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 Mana bu kollej bitirganligim to'g'risidagi diplomlarim. Mana bu texnikumda o'qiganligim to'g'risida. Mana bu institutniki, mana bu magistraturaniki. Tote, senim, tote. Mana qarang, choy damlashni bilasizmi? Bilaman. Bo'ldi. Bu diplomlarni olib tashlay bo'lmasam uyingizga, mana. Mana. Mana asosiy diplom. Choy damlashni bilsangiz bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Mana diplom. Shukrlik, tabriklar. Rostdanmi? Rahmat. Rahmat. Oshxonani. Dadasi, mana sevasizmi? Bilmadigan. Albatta sevaman. Bu pintidan ko'z qila bo'lmaydi. Meni sevsangiz, chekishni ham tashlaysizmi? Gunohidan o'ta qoldim. Ha, tashlayman. İçişneçe, içişneye taşıyız. Ha, onu yiyem taşıyım. Dedesi, hamma o gün aileler zaman ki kilitleri bir arası mı? Ha, hamma ailelerimi bir deyin kaldırmasan sen yok bir arası. Dedesi, bana şu canınızı bir iki tayyar mısınız? Tayyar mı? Ben ne kılaman, senki canımı vermesem ne kılaman? Ha, pülüm bu mesela, içmesem, çekmesem. Ama ne yapıp yaşayandan ne fayda? Doğru mu? Olgen yakışı da. Sizlerini akli salahiyetlerini tekşiriş fırsatı geldi. Demek anlayışın mavcılık yüzdeydi. Ne kadarız? Cinayetçini kıdıramız da. Cinayetçini kıdıramız ortalar. Cinayetçini. Hani gittik ortalar. Tesis cinayetçini kapsıyor ortalar. Men aslanman aslanman. Sen ser bolsan yaslanman. Eğer de sen... Yo onu sama. Yo kare. Turta tuxum solasan. Yaxshilab aralashtirasan. Keyin. Xohlasang mevali sosing bo'ladi. Bananmi? Sosing bo'ladi to'g'ri. Yoki apelsin sosing juda ham shirin bo'ladi. Rangi ham chiroyli bo'ladi juda ham. Ha, shu. Duxovkani gradusini o'lchab olgan, xo'p? 1 minutga. Xo'p, to'xtab turing. Ha, o'lchab savagan, yaxshilab. Seni bo'lmasa bo'lmaydi. Xo'p, to'xtab tur o'rta. Tinchlikmi nima bo'yapti? Nima bo'yapti? Hech narsa bo'lmayapti. Kech bo'yapti, qorong'i tushyapti. Hozir farrosh kelib yig'ishtirish kerak. Ketamiz endi, iltimos endi. Biz ham uyga boraylik, bola-chaqa boqaylik. Has. Has, hazır. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum. Usta, bizda ish nima bo'ldi? Ha, akkumulyator ishdan chiqarganku, eski ekan. Eski ekan akkumulyatori. Ha, mashinaning aybi nima ekanki? Ha, mashinaning aybini biz xato bilamiz. Xato bilamiz, bu mashinaning aybi. Siz usta bo'lsangiz, men qayerdan bilaman? Men bilishim kerakmi?
Oy baraka topkur. Ha mashinani olib kelmagan bo'lsangiz, men qanday qilib ko'l berishim mumkin? Qatnoq, qanoq. Shuni biz qanaqa top beramiz uni aybini? Mashinani o'chirar emasin. O'chir. Qanaqa ahvollar bilan ishlayapman mana? Nima siqilyapsiz o'zi? O'zim shunday. Keney, tinchlikmi? Nima bo'ldi keney? Janjal chiqaryapti-da, hali. Nima janjal chiqaradi? Tutdik-ku. Qani yashab yurgan bo'lsanglar. Shu, endi nima ayol kishini bilasan-ku. 800 ming oylik yetmasmish ikki kishiga. Kam do'tida, kam dedi. Yetmaydi. Axir rejalashtirib, tejab-tejab ishlatsa yetadi-ku aka. Axir bizning ota-bobolarimiz bitta mayizni qirqqa bo'lib yeyishgan-ku aka. Mana shuni aytaman. Mana shuni aytaman. Tejab ishlatsak yetadi desam, yo'q deydi, kam bo'l deydi, orzu-havaslarimiz bor, shuning uchun siz ham ishlang deydi men. Hayyo, hayyo, o'zimiz istiyor. Qara, hozir 2 ga qo'yamiz. 2ga bosdi, undan keyin 3ga qo'yasan, 4ga qo'yasan, 5ga qo'yasan. O'shanga qarab og'irligini aniq qilib turasan, qarab turing. Assalomu alaykum. Bormang. Keling. Keldingiz. 2-chi kuningizmidi bugun? Ha, bugun kechki kun. Yaxshi. Kechiga boshlaganingizdan davom ettirib turavering. Yana o'shami? Ha. Aka. Yana ham yengilroq yo'mi? Kecha mana ahvolni qarang. Siz eng yengilini bergan bo'lsam sizga. Boshqa yo'qmi? Yo'q. Brat, ana bitta konditsioner bor-da. Muzdekkina. Taklif endi. Men borib shu yerda o'tirsam 3-4 kunda salqinda o'tirib, ne kuzatsam, nima deysiz? Keyin shunga qarab o'zimga yoqqanini olib, ne shug'ullanamiz-da. Ko'rman, chiniqsa bo'ladi ko'ring menda. Xo'p, xo'p, mayli. Rahmat, rahmat. Ronde, ronde, ronde. Ronde, ronde, ronde. Ronde, ronde, ronde. O'zingizdan bo'lsa yoshingiz katta. O'zingizdan bo'lsa Instagramingizga podpisingiz ko'p. Qarqaqaqaman, marhamatlardan. Mana bolani oq ko'ylagini hurmat bor. O'zingizni hurmatingiz kerak. O'zingizdan bo'lsa qarqaqaqaman. O'z boshlab ber. Qarqaqaqaman. Kallalaring joyda, nima qilibsanlar? Yarim soatdan beri nima qilibsanlar? Aytdim, mijoz to'lib ketdi. Ushla men uni. Davay, kiyimlaringni almashtir. Bo'l tez. Sen yurman bilan shurat. Bo'l, pastda ish bor senga. Qarqaqaqaman. O'zingizdan bo'lsa. Sanhani şaşma, saytani bile başım kotırma. Harlı harlı haması al. Keling do'stim, keling do'stim. Mana mana. Mana molli dodasi, futbolkaning dodasi mana mana shu bo'ladi. Siz mana shuni ko'ring. Turetski, haqiqiy sifat. Mana. Bu eski emasmiz, cho'zilganga o'xshayapti bu. Yo, bu nima deganingiz? Bu nima deganingiz? Ha, bizda do'konda bunaqa eski narsalar bo'lmaydi. Bu haqiqiy, toza mol-ku. Buni qarang, bu cho'zilgan emas, bu o'zi shunaqa. To'klik, to'klik. Bitta kiyib ko'ring. Kiyib ko'ring. Xo'p, mana bitta kiyib ko'raychi. Shunaqa. Ha. Assalomu alaykum. Men senga eski kiyim kechalaringni yoqib kirib sotmagin, undan ko'ra Yangobodga bor deganmidim? Degansiz, Yangobodda joy yo'q ekan. Shuni baqib keldim payti. Joy bo'lmasa, turib sot, o'tirib sot, yotib sot. Viber bo'lsin dedi, do'koningizda qo'ying. Viber shunaqa ham yetarli. Voy, yashimsan. Bordim. Bekor bormading-da. Massa qildigi. Xos-xos. Borganingda yaxshi ish bo'lardi. Javob olsang bo'lardi ishxonangda. Mana javob oldim. Rosti zo'r joyli ekan. Yo'q, bu tepasiga chiqdik. Nima deysiz? Telefonimni bering, ishingiz xohlaydi. Hozir, o'zim qaror olib qo'yaman. Endi-endi. Mana, otangiz telefon bergan, shunday yo'q bo'lasiz. 1 yil ichida 1.5 soatdan beri gaplashasiz.
ketdik. Okelar. Nimani talashyapsizlar? Cho'ta motorim tiqillab turib, tez qilib beringlar. Yarim soat vaqtim bor. Ana eshiting, sen gapiryapti. Ha? Ketdim. Holatda edik. Hayron holatda edik. Ana, ko'rding? Sen gapiryapti.